Marra solimlari borish. Gilam 1 million so'm, qaytish yana tuya. Omon bo'lsin. Samarqand Bayariq mashhur do'st. Normamadagi Xalboyevning Mercedes nomlari bilan Javohir va Yenni, Javohir polvon. Javohir va Yenni omon bo'lsin. Samarqand Bayariq. Normamadagi Xalboyevning Mercedes nomlari bilan tashladi. Ana Javohir va Yenni. Yana Samarqand Bayariq Normamadagi Xalboyevning Mercedes nomlari o'tyapti aka. Tuya yarim million so'm Javohir va Yenni ko'tarildi yuqoriga. Bir tuya 500 ming so'm keldi yuqoriga halollaysan. Samarqand Bayariq Normamadagi Xalboyevning Mercedes nomlari bilan Javohir va Yenni mahkam. Tuya 500 ming so'm keldi yuqoriga. Hali Javohir va Yenni mahkammi? Reklama omon bo'lsin. Navbatdagi 5-marra borish 100 dollar. Qaytasin avtomobil Tigo. Bahodir Raisning so'rimlari. Tabrik Boburshoh. Boburshoh polvon omon bo'lsin. Boburshoh polvon. Boburshoh polvon omon bo'lsin. Vodiylik mehmonlarimiz Farg'ona, Qo'qon. Davronboy akamizning Zalatoy nomlari bilan to'shalgan pastki marramizga qarab. Zarif polvon mahkam bo'g'illar Qoshqobuloq Zarif polvon Samarqand Bayariq Normadagi Xalboyevning 007 nomlari bilan. Ana Zarif polvon mahkam bu. Allarol Qoshqobuloq Zarif polvon mahkam bu. Ana Zarif bordi pastki marramizga somonni bo'shatib. Mehmonlarimiz Namanganlik mehmonlarimiz Mirabdulla aka bankirning Stinger nomlari bilan omon bo'lsin pastki marramizga Normamadagi Xalboyevning 007 nomli mashodlari bilan Zarif polvon omon bo'lsin. Allarol Qoshqobuloq Somiddin aka Gulboyev o'g'illari Zarif polvon. Ona Jasur polvon mahkam, Allarol Gazxudo Jasur polvon mahkam. Ona yana Javohir va Yenni o'tyapti aka, yana Samarqand Bayariq Normamadagi Xalboyevning Mercedes nomlari bilan Javohir va Yenni somonni bo'shatasiz. Ey, Shavkat. Muhammad Shoh.